turmush o'rtog'imizga nisbatan menga bu falon narsani qilib berishi kerak, meni yedirishi kerak, ichirishi kerak, kiyintirishi kerak, meni sayohatga olib chiqishi kerak, meni hamma xarxashalarimni, hamma erkaligimni, hamma istaklarimni ko'tarishi kerak degan talablar bilan emas, balki ha u oila boshlig'i, ha mening erim, mening bo'lajak erim oilani eplashi kerak. Xudo xohlasa meni va meni bolalarimni u o'zini qaramog'iga olyapti va lekin shu bilan birgalikda men o'zim shaxs sifatida nimaga qodirman? Nimani qila olaman? Men bir umr birovning qo'liga, birovning imkoniyatiga qarab o'tirib emas, o'zim ham nimadir qilib bera olamanmi? Mana shu oilam ertaga mustahkam bo'lishi uchun, chiroyli bo'lishi uchun, kuchliroq bo'lishi uchun, umuman olganda har tomonlama moliyaviy stabil bo'lishi uchun men qanday hissamni qo'sha olaman degan fikr bilan, maqsad bilan turmush qurishi kerak qiz bola. Agar mana shunday maqsad bo'lsa agar, unday oilada ertaga nechta bola bo'lishidan qat'iy nazar, qanday vaziyatga tushishidan qat'iy nazar, ayol ham eriga ko'makchi bo'la oladi va oila faqatgina erkakni bo'ynida, faqatgina